Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men Samandarbek. Bugungi videoda Surxondaryo viloyati Muzrobod tumanida bo'lib o'tyapti. Rayon Buyuriy mahallasida bo'lyapti, hurmatli obuna chegarada. Bugun biz bir mehribon singlimizni hamda bir dadajon tabriklarini yetib kelganmiz o'z jamoa bilan. Umidjon aka bugun xizmatdan, Mikki Mouse'lar xizmatda xudoga chiroyli sovg'alar olganmiz. Hammasini topshiramiz hurmatli obunachilar. Agar sizda ham taklif bo'lsa, albatta ekranga chiqqan telefon raqamga murojaat qilishingiz mumkin. Ota-onangiz, yaqin qarindoshlaringiz yaxshi kunda mana shu chiroyli sovg'a jo'natishingiz mumkin. Unda biz videorolik boshladik. Qani ketdik. Turibman qaddim kerib bo'rir tog' qoyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida ravon umr yo'llarim gulzor ungi so'llarim ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, qoram meni jannatim, dadamni soyasida, nazir nigoh soqolli, nuroni so'zi bolli, men bir xoqon misoli, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida. Men badavlat bolaman dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida yuribman qaddim kerib dadamni soyasida Assalomu alaykum yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi Ana bizni mehribon singlim degan gulim olib kelganmiz singlilar kim ekan opamizni Mana Mana shu gulni topshiraylik. Mana topshiraylik. Mana ikkita enam. Ikkovlasin birdan. Ha. Ikkovlasin. Sizga mana yana Mana ikkita qizim qolgan, ikkita enam. Aha. Elektron joynomamiz ham olib keldik. Bo'ldi. Buni o'zi ham o'rgatadi. Yana bir jonlijiro qo'shiq aytib berasiz uchun, marhamat. Bu dunyoda topganim nima? Arzimaydi o'zingizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. Ey tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dada. G'ururimsiz or bo'ling dada. Baxtim uchun bor bo'ling dadam. Borligimga sababim dadam. Yuzim qibla tarafim dadam. Siz tufayli bor mening nomim. Shanim o'zim sharafim dadam. Do'stim ulgur ko'zingni ochgin to'yib ichgin bag'ringga bosgin senga aytolmaydi qalbidan senga mehri daryodek toshqin omadimga yor bo'ling dada qalb so'zimda tor bo'ling dada g'ururimsiz or bo'ling dada baxtim uchun bor bo'ling dada ey tog'dan tushmas qor bo'ling dada baxtim uchun bor bo'ling dada g'ururimsiz or bo'ling dada baxtim uchun bor bo'ling dada Atirgulim atiring qayga tarallandi Bog' ichida seni kimlar sarallandi Atirgulim atiring qayga tarallandi Bog' ichida seni kimlar sarallandi Bog' ichida bir suluvga ko'ngil qo'ysam Suluv qurg'ur delginamni yaralandi Opa!
sog'inchida bir suluvga ko'ngil qo'ysam. Suluv qurg'ur degan. Men menam. Atirgulim, atiring qayiga tarallandim. Bog'ichida seni kimlar sarallandi? Oyna. Tuzatindi bilginamni yarasini. Hop. Men ham bir bor ko'ray bo'ylaring sarasini. Men ham bir bor ko'ngil qo'yib suydim netay. Topolmadim bu suluvni chorasini. Hoppa! Atirgulim, atiring qayga tarallandi? Bog'ichida seni kimlar sarallandi? Jononga bordim bir kecha. Kayfiyatınız kadar, yakışık, kursağınızı. Ben Musafur'da kızınız var ha? Ben şu kızlarınızın onlarda, barça şu olsun, kiyolarınızın onları getirin bize burada biz. Sizlerge rahmet, şu keç kurun, bana şu soğuklu soğuk demeyi tabriklerim için rahmet. Rahmet sizlerge. Oğlunuzun onlarına getirin, oğlunuzun, kızlarınızın, ama sizlerle ne yapmayalımız bu? Merhamet, getirin. Oğlum, davlatim meni. Aman bolsin. Gapirib. Dura yarishda yondirib. Allarimdan suvishsam chalqadim qandirib. Allarimdan suvishsam chalqadim qandirib. Yalada suvishding, ay go'zalim meni.
Ota Ota bu. Assalamu alaykum hamdalarim. Bugün dadajonim tug'ilgan kuni ekan. Baxtimizga sog' bo'lsin. Uzoq umr tilayman. Hammamizning baxtlarimizga sog'. Dadajon baxtingizga sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu o'ylagan niyatlaringizni yetkazing. Musafir yurtning noni qattiq tuprog'i og'ir 8 oy qor tilmas tilmaydi yomg'ir osmonga dod solib faryod aytamiz do'stlarim vataniga qachon qaytamiz Dostlarım vatanga kaçan kaytamız. O'zim musofirdaman, ayolim uyda, farzandlarim ikki, xayolim uyda. Erta deb, indin deb dalda aytamiz. Ay do'stim vatanga qachon qaytamiz? Kelganimga necha yillar bo'libdi. Ota-onam yo'llarim poylab turibdi. Bolam meni kecha tushda ko'ribdi. Alloh amin. Mana shu Alloh xolam. Kameraga. Mana shu Meni shu hurmat qilib, nevaralarim, dunyom. Meni dunyom farzandlarim. Albatta. Doim sog'-salomat bo'lsin. Albatta. Nima niyat qilmasa shu niyatiga yetsin Allohim. Xudo Alloh nima sinov bergan bo'lsa sinovlarni to'xtatib Allohim shu sinovni rivoj bersin. Allohim o'zi qo'llasin. Alloh akbar. Mana shu Menga qilayotgan shu tabiri uchun hammada sizlarga ham Allohim omad bersin. Allohu akbar. Qulay omin. Sog'lik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Nasib bo'lsa mana bugun do'stimizning tug'ilgan kuni. Mana shu tug'ilgan kuni mana shu do'stimizni chin yurakdan oilam nomidan, qolaversa mana shu Rayonbori mahallasi, Chegarachi mahallasi nomidan chin yurakdan tabriklayman. Xo'jabod, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bola chaqangiz ham shaxsiy halovatini ko'ring. Xudoyjon mana shu 58 yoshni to'ldirib, nasib bo'lsa 59 yoshga ketyapsiz. Shunday yoshlardan Allohimizdan ikki barobar shundan tilayman. Xudodan tog'ni tilasang tövbani beraman degan. Yoshingiz ulug' bo'lsin. Qo'shqandingizni qo'sha qaring. Bola chaqalaringiz halovatini ko'ring. Hamisha Xudoyjondan qancha yaxshi tilaklar bo'lsa shundanga tilaymiz. Sog' bo'lsin, mana sizlarni hurmat izzat qilib kelgan mana nevaralarimiz, mana ukalarimiz kelgan, mashinalarning ham umri uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Shu uydan rizq, baraka hech qachon ayrmasin. Sog'lik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Hammalaringiz umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana shu insonlarni qo'l ko'tarib turgan insonlar ham o'zlari baxtli bo'lsin, sog'lar bo'lsin, qo'shganlarni qo'shqalsin. Men bilmadan xursandmanki, mana Xo'jajonning qizlariga kattadan katta rahmat. Ulimizga ham kattadan katta rahmat. Men ishlab yurgan yigitlarimiz omon yashan shu o'z ota-onalarining oldiga qaytib kelsin nasib bo'lsa. Umrlari shularning uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xo'jajon, shunday yoshning bir nechtasini ko'ring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uyingizdan qurt baraka hech qachon ayrimasin. Sog'lik, salomatlik bo'lsin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar ya rabbana. Rahmat qizlarim, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin. Ukamizning tug'ilgan kuni ekan. Yuzlarga kirib yursin, doim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana oilasida juda hurmat izzatda bo'lsin. Kelajagi porloq bo'lsin. Sog' salomat o'ynab kulib yursin mana shunday onalarda. Amin. Allohim. Biz payg'ambarimizni asragin. Alloh.
Hoca boy sizge sağlık, salamatlık, dünya tırgınca durun. Dostlarınız hemşe açık olsun. Mallarınız vaktinde sağ olun, salamat olun. Buna niyet kalmışsınız, niyetlerinizi yetiyorsun. Hemşe sizge yine kıyı açtım. Yine bir çoğunu koruyun da. Nasip olsun. Allah'ım rahmet. Mallarınız vaktinde sağ olun, salamat olun. Dostlar hanım yeni gelin boyu gelin olsun. Rahmet. Köpür saçın olsun. Hamişe. Sağ ol, salamat ol. Amin. Allah fazlalarımızı arkan ömürlerimizden. Kırk etkenler yavrusu, kuşatın yanımdan kılavuz bana kadar. Sağ salamat ol. Allah'a kadar.